Uydan çıkken de ham küçük. Vay dat! Maktabdan qaytayotgan da ham it hattoki. İşten qaytayotgan da ham it ha? Nima qilish mumkin? Uf! Aynan shu holatlardan charchagan O'rta Chirchiq tumani Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ina holsi millarga murojaat qildi. Mana shu yerdan uchastka ko'tarib yashayapman mana yerda. Bir 70 ta o'rdak ochirdim. 70 ta o'rdagimni itlar xonavayron qilib yeb tashadi. Itlardan zada bo'ldik. To'g'risi, kemamda saraylar bor edi, sal yig'ishtirilib turardi. It pitlar, boshqa keladigan nima bo'lsa, 6 oy bo'ldi, buzildi. Tovug'imiz ham qolmadi, o'rdagimiz ham qolmadi. Qo'ni qo'shnimi 50 ta tovug'ini yeb ketdi yonimdagini. İtlardan zada bo'lib ketdik. Bolalar tishlab olay deyapti itlar. Mana men opani o'g'lini tishlab oldi. Mana podyezimiz oldiga borsangiz to'llay. 15 ta kichik bor. Kichkina 2 ta o'g'lim bor, ikkalasini ham qo'shni uyga jo'natdim, talab tashay dedi. Siz tasvirlarda ko'rib turgan ushbu qarovsiz manzilda 6 oy avval bino bo'lgan fuqarolar mazkur joydan molxona vazifasida foydalanishgan ekan. Bu joy buzilgandan so'ng aynan mana shunday qarovsiz achinarli ahvolga kelib qolgan. Aynan mana shu qarovsiz joy sababli esa kundan kunga daydi itlar soni ko'payib borayotgan ekan. Xo'sh, fuqarolarning o'zlari ushbu masala bo'yicha tegishli joylarga murojaat qilishganmi? Itlar yo'q qilish kerak. Bir oydan beri chaqiramiz, itlari hech kim kelmaydi. Kelib qoling nima demaydi. Keyin mana saraylarni buzdi, hamma yoq mana musurxona bo'lib ketdi. Hokim o'zi ham 10 kunda qilib beraman dedi, qilib bergan yo'q. Mana shunday qildi, itlar nima qo'riqlab olib o'tiramanmi men? Yo? Men o'tirib. Olib kel, necha kundan beri? Bir oydan oldin aytdim, erkin aka itlar jon yetadi. Jo'nating dedim, jo'natganingiz yo'q. It ovchisini. Hali kelgan yo'q mana. 2 oy bo'ldi. Ya jonimizdan o'tib ketdi. Bayram oldi, tozalaymiz. Gruppovoy domdan tushadi, uchastkadan chiqamiz. Hammamiz tozalaymiz. Lekin itlar jonga tegdi, chiqarib tashlaydi erkin aka. Itlar chaqiring deb telefon nomer berdingiz. Telefon qilsak kelmaydi. Ana boramiz deydi, o'chirib qo'yadi. Vaqtimiz yo'q deydi. Odamlar jonidan o'tdi-ku endi bu musulgacha, qachongacha musul ketaveradi. Hamma nega bo'lmaydigan gap? Qachongacha bunaqa qilamiz? Nega unaqa deysiz? Qatta bilaman qaysi it yeganini. O'tiraman, poylaymanmi men buni? Jonimizga tegdi-ku bu. O'rganishlarimiz davomida aholi o'zlarini qiynayotgan yana bir muammoni aytib ketishdi. Mana mana bitta kanalizatsiya bor, usti ochiq yotadi. Necha marta odamlar o'sha saraylar bor paytda qo'ylari, mollari tushib ketdi. Erkaklar yordam qilib chiqarib, oxiri u yerdan bu yerdan tunika taxta paxta topib kelib, ustini o'zimiz yopdik hammasini chiroyli qilib. Baribir shunda ham hidi chiqadi. Odamlarda yosh bola ko'p. Yozda endi hamma kir yuvadi, boshqa qiladi. Kanalizatsiyalar toshib oynamizni tagigacha keladi. Lekin yangi yil oxiriga qilib beramiz dedi, natija yo'q mana. Biz qayerga boraylik oddiy xalq? Uyimdan vanna ne o'tgan yili necha marta suv tashib ketdi, mana qo'shnilarim yo'q. Mana shu birinchi podyezdan 3 ta qo'shnidan vanna, hojatxona hammasidan suv chiqib, koridorlarimizgacha chiqib ketdi. Talab soat 4-5 gacha ishdan kelib, suv tozaladik. Kimga murojaat qilishimiz kerak? Men ishga boramanmi yo uyimdan suv tashib ketadimi deb hojatxonalar, vannalar qorovullab o'tiramanmi? Obodonga aytsak, obodon aytadi, men dedi o'zimni hojatxonam bor, o'zim uchun o'zim qilamanmi, sizlar ham o'zingizlar uchun o'zingizlar qilinglar dedi. Mana xalq o'zimiz mana turbalar yorilgandi, pul yig'ib turbalar hammasini almashtirdik, o'zimiz qildik. Endi mana bu kattaga kelganda ilojimiz yo'q boshqa. Это котлован самодельный, лет 10, наверное. Здесь сколько я гоняю детей. Бедные дети приходят, эй, она нарядан юр, бядан юр. Это что такое? Это невозможно, я говорю. Уже лет 10, вот я в этом доме живу. Я вообще старый житель здесь. Mana kanalizatsiyamiz nimasi? Har nimada 50 mingdan pul yig'amiz o'zimiz. Kelib mana shuni Davron degan obodonda ishlaydigan kanalizatsiya mashinasi haydaydigan Davron degan bola bor, kelib tortib ketadi. Mana hozir to'lib yotibdi mana. Mana ko'rsangiz agar. Buni o'zingizlar yopib, o'zimiz yoptirganmiz ustini. O'zimiz yoptirganmiz. Necha marta yosh bolalar o'ynab kelib qoladi. Vaqtida bolalarga qarolamiz, vaqtida o'ynasin deb chiqarsak qarolmay qolamiz. Toshib ketadi, mana shu chiqib ketadi mana shu yo'lgacha. Ana u yerdan mana yerda ham kanalizatsiyani chuquri bor, ana beton turgan joy. O'sha yerdan toshadi, mana shunaqasi mana hovligacha kirib ketadi. Shiperlar, taxtalar, itlar necha marta tushib ketib o'lib ketgan ichida. Rostdan ham bu yerdan chiqayotgan hid ko'ngilni ozdiradigan darajada.
Biz ushbu muammolar qachon bartaraf etilishini bilish maqsadida voqea joyiga kelgan mahalla raisidan rasmiy izoh oldik. Kuchuklar masalasi juda dolzarb bo'lib turibdi mahallamizda. Sababi o'sha kuchuklar bilan shug'ullanadigan guruh deymizmi? Ular topish, ular taklif qilib olib kelib juda muammo bo'lyapti. Bir oy ichida bu masalani men hal qilaman. Endi bundan keyin veterinarni olib keltiraman. Hujjatda bo'lsa qoladi, hujjati bo'lmasa hammasini kuchuklarni yo'q qilamiz. Boshqa iloji yo'q. Kuchuk boqdingmi? Uni qog'ozi bo'lishi kerak, veterinar zaključение bo'lishi kerak, sog'liq to'g'risidagi guvohnomasi bo'lishi kerak. Endi ikkinchi masala kanalizatsiya masalasi to'g'ri. U juda problemli. Bu ko'p qavatli uylar 23 yilga hokim bo'lib va'da qildilar. Bu masalani hal qilamiz deb kelgandan keyin shu 23 yili bartaraf bo'ladi. Hal bo'ladi ijobiy. Domgidek millar bu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va albatta biz bu mavzuga yana qaytamiz.